Hammaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz Lazizjon bilan birga Zamon uylarining eng katta sotuvchi menejerlaridan biri hisoblanadi. Laziz aka, endi ayting, biz hozir qayerga keldik? Avvalambor assalomu alaykum obunachilarga, kuzatuvchilarga. Bugun biz Samarqand shahar markazidagi obyektimizga yetib keldik. Bu obyektimizni kengligi qanday bo'ladi va infratuzilmasi haqida bir ikki og'iz gap gapirib bersangiz. Xo'p, obyektimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman kuzatuvchilarimiz uchun. Bu obyektimiz Samarqand shahar markazining, ya'ni Frunzeda joylashgan obyektimiz juda katta loyiha bo'lyapti. Shaharning eng katta loyihalaridan biri. Umumiy 18 gektar yer maydonida 18 ta dom, 10 ta kottej, bitta mehmonxona, bitta bog'chasi, maktabi, 3 gektar yer maydonida yashil bog'i, ya'ni yashil zonasi bo'ladi. Yer usti parkovkalar, 18 taga yaqin dom. Xullas qilib aytganda, albatta gipermarket ham esdan chiqib qoldi. Gipermarketi ham bo'ladi turar joy majmuaning o'zida. Ya'ni savdo majmuasi, 4 qavatli savdo majmuasi. Qisqa qilib aytganda, barcha sharoitlar bitta joyning o'zida jam bo'lgan. Ya'ni shu yerning o'zi alohida shahar ichida shahar bo'ladi, shundaymi? Albatta, shahar ichidagi eng zo'r shahar bo'ladi aka. Wow. O'zi ham qoq Samarqand shahrining qoq markazida ekan o'zi ham. Keyingi savolimiz, bu domlarimiz o'zi infrastrukturasi bo'yicha qanday qurilyapti? Ya'ni qanday materiallar ishlatiladi bu yerda? Xo'p, domlarimiz to'liq pishig'ishdan qurilyapti. Fasad qismi travertindan bo'ladi. Tosh travertindan bo'ladi aka. Xonalar soni bir